Abdulla Oripov, hayot ibratlari. Ko'chadan keldim-u hovlimda nogoh, aroyasiga boshimni tiqdim. Qaysi kun jarchoqush qilsa ham ogoh, qashqir to'dasiga birdan yo'liqdim. Yoz payti safarga chiqib bir zamon, dafatan tushganman qishning zabtiga. Ayozda yo'l bosdim, ignimda chopon, biroq duchor bo'ldim yozning taftiga. Jannatni ko'ray deb men sho'rim qurib, qancha sinovlarga ayladim bardosh. Va lekin dunyodan ketmasdan turib, do'zax ahli bilan bo'ldim davradosh. Axir izgulikka tikkandim-ku ko'z, dilimda yashardi ulug' ibodat, barcha yukunishlar hayf ekan afsus, agarda bo'lmasa ular ijobat. 40 yil kamsitdilar erinmay sekin, kirar eshigimni qattiq yopmadim, o'zimcha barchani tushundim lekin, meni anglaydigan zotni topmadim.